Assalomu alaykum do'stlar. Sirli olamga chorlovchi va qiziqarli videolarni taqdim etuvchi Baker Baltazar kanalida sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan xursandman. Va kamina Baker Baltazar. Britaniyalik illyuzionist Dinamo'ni tanimagan va bilmagan odam nazarimda bu dunyoda topilmasa kerak. Asli ismi Steve Frein bo'lgan illyuzionist g'ayritabiiy illyuziyalari bilan dunyoni lol qoldirishga ulgurgan. Axir kim ham Temza daryosi bo'ylab yura olardi? Axir kim ham telefonlarni bir urinishda shisha ichiga joylab qo'ya olardi? Yoki bo'lmasam kim ham oqib turgan suvni qo'llarini suvga tekizgan holatda muzlatishga qodir? Albatta bu tomoshalar sizga tanish bo'lsa kerak. Albatta bunday g'ayrioddiy tomoshalarni Dinamo taqdim etgan. Lekin barcha fokuschilarning o'z sirlari bo'lgani kabi, Dinamo'ning yashirin sirlari va tomoshasining o'z sirlari bor. Ya'ni har bir qo'shtirnoq ichidagi sehr ortida ma'lum bir sirlar yashirin bo'lgan bo'ladi. Nega bugun Dinamo haqida gapiryapti deb o'ylashingiz mumkin. Sababi bu galgi videoyimiz Dinamo'ning ayrim fokuschilarining sirlari haqida. Tayyor bo'lsangiz, unda biz boshladik. Bino sirtqi qismida pastga vertikal harakatlanish. Odatda barcha insonlar yerda yuradi, lekin vertikal bo'ylab yuqoridan pastga harakatlanib yuradigan insonni ko'rmaganmiz. Albatta, bunday insonlar dunyoda yo'q, lekin illyuzionist Dinamo buni ham amalga oshirgan. Dinamo'ning bu videosida baland bino ustida turganini ko'rishingiz mumkin. Pastga yig'ilgan insonlar esa uni o'z joniga qasd qilyapti deb o'ylaganlari ajab emas. Biroq kutilmaganda Dinamo o'zini xuddi tepadan pastga sakragandek qilib ko'rsatadi. Lekin pastga tushib ketish o'rniga bino sirtqi qismi bo'ylab pastga harakatlana boshlaydi. Pastga yig'ilgan insonlar esa hayratdan tushunolmay qolishadi. Dinamo esa xuddi yerda yurgandek yuqoridan pastga yurib kela boshlaydi. Xo'sh, Dinamo buni qanday qilib amalga oshirdi? Buni sirini bilishni istasangiz, bizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga esa obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, Dinamo yuqoridan pastga yerda yurgandek yurganining sababi Dinamo barchasini puxta o'ylagani. Bu yerda hech qanday kuchli va boshni qotiradigan sirli narsa yo'q. Shunchaki Dinamo'ning oyoq va qo'llari maxsus mustahkam arqon bilan bog'langan va arqon uchlari esa katta qurilmali kranga bog'langan. Dinamo pastga harakatlana boshlaganda arqon ham asta-sekin uzaya boshlaydi. Buni kaskadyorlar bizdan ko'ra yaxshiroq biladi. Biroq Dinamo kaskadyorlarsiz buni o'zi amalga oshirgan. Xo'sh, nega tomoshabinlar, ya'ni pastga yig'ilganlar buni sezishmadi? Buning asosiy sababi esa Dinamo tomoshani tunda amalga oshirgani. Tunda amalga oshirgani uchun arqon ko'rinmagan. Kunduzi bu ishni amalga oshirganda barchasi yaqqol ko'zga tashlangan bo'lardi. Shu sabab pastdagi tomoshabin buni farqiga bormadi. Yoki arqon ularga ko'ringan bo'lsa-da, ekrandagi tomoshabinlar uchun go'yoki ular hech nima sezmagandek taqdim etilgan. Nima bo'lgan taqdirda ham bu ishni siz hech qachon amalga oshirib ko'rmang. Chunki bu hayot uchun juda xavfli va o'limga olib keladi. Skateboard bilan bog'liq tomosha. Ko'chada skateboard uchayotgan bir yigit oldiga kelib, Dinamo skateboardini berib turishini so'raydi. Skateboardini Dinamo'ga taqdim etgan yigit Dinamo'ning xatti-harakatini ko'rib hayratda qoladi. Ya'ni skateboard ostida ko'zoynak taqib turgan maymunlar suratidagi maymunning ko'zoynagini Dinamo bir urinishda taqib oladi. Xo'sh, qanday qilib suratdagi achki, ya'ni chizilgan achki Dinamo'ning ko'zida paydo bo'lib qoldi. Bu video montaj deb o'ylashga shoshilmang. Bu yerda hech qanday video montaj yo'q. Hamma gap skateboard bilan bog'liq va hamma sir skateboard ortida. Fokus sirga qiziqyapsizmi? Unda bizni kuzatishda davom eting. To'satdan skateboard uchayotgan notanish kimsani oldiga kelib, sketini so'rab olishi va unga fokus namoyish etishi tasodif bo'lmasa kerak. Demak, bizga notanish bo'lib ko'ringan yigit Dinamo uchun tanish yoki bo'lmasam tomosha jarayonlaridan
oldinda xabardor yoki bo'lmasam skateboardini almashtirib qo'yganini yigit payqamagan. Sababi videoda uzilish bo'lganini ko'rishingiz mumkin. Xullas, barcha sirlar skateboardda yashirin. Dinamo skateboardni qo'lga oladi va uning ortidagi ikki chetidagi maxsus tugmani bosadi va achki yuqoriga ko'tarilib, kichik purjina yordamini uni otadi. Dinamo esa uni osonlik bilan kerakli nuqtada qo'llarini ishlatmagan holda taqib oladi. Sekinlashtirilgan kadrda o'rtadagi maymunning achkisi tizilmaganini, balki haqiqiy achki ekanini ko'rishingiz mumkin. Tezlik bilan va puxta amaliy oshirganligi bois Dinamo'ning bu tomoshasining sirini ko'pchilik bila olishmagan. Nima qilmasin, bu tomoshasi albatta tasannoga loyiq. Levitatsiya. Braziliyaga tashrif buyurgan Dinamo Iso Masih haykali oldida havoda muallaq ko'tarilib, barcha fizika qonunlariga qarshi chiqdi. Yerni tortishish qonuniga teskari bo'lgan tomoshani amalga oshirib, barchani shokka tushirdi. Xo'sh, Dinamo chindan ham havoda yuqoriga ko'tarildimi? Yoki bu yerda ham yashirin sirlar bormi? Buning sirlarini bilishni istasangiz, kanalimizga a'zo bo'ling va yaqinlaringizga bu videoni yuboring. Xullas, Dinamo Iso Masih haykali oldida insonlarning ko'z o'ngida havoda yuqoriga muallaq ko'tariladi. Atrofga yig'ilgan barcha insonlar qatorida siz ham hayratda qolgan bo'lsangiz kerak. Demak, buni Dinamo qanday qilib amalga oshirdi deyotgandirsiz. Buning siri ko'pchilikning xayoliga kelgan mustahkam arqon bilan bog'liq emas. Ya'ni Dinamo qandaydir mustahkam arqonlardan yoki ko'tarma kranlardan foydalanilmagani aniq. Chunki bunday qurilmalar kunduzi ko'rinib qoladi. Shu sabab bu taxmindan biz yiroqdamiz. Hamma gap uning oyog'i ostidagi paddon ko'rinishdagi qurilma bilan bog'liq. Bu maxsus qurilma bo'lib, u bilan uncha baland bo'lmagan yuqoriga ko'tarilishingiz mumkin. Dinamo ham siz o'ylagandek 10-15 metr balandlikka ko'tarilmagan. Yerdan bor yo'g'i 1 metrgacha masofaga ko'tarilgan va faqat kameralar Dinamo'ni xuddi yuqoriga ko'tarilgandek qilib ko'rsatib bergan. Odamlarning atrofida ko'pligi esa paddonga o'xshash qurilmani ko'rinib qolmasligini ta'minlagan. Xullas, Dinamo biz uchun ajoyib illyuzionist sifatida doimo sevimli bo'lib qoladi. Mana do'stlar, videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Yana kimlarning fokuslarini va qanday fokuslarini bilishni istasangiz, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Biz esa so'raganlaringizni sizlarga taqdim etamiz. Yana g'oyibona didor qadar ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Videoyimiz yoqqan bo'lsa like bosishni va do'stlaringizga esa ulashishni unutmang. Sizlar bilan doimgidek Bekir Baltazar bo'ldi.